Demek taqdirlash marosimi boshlanadi. Birinchi navbatda menimcha o'yinni yaxshi o'tkazib bergan hakamlarga yo'q, chempionat to'purari. Demek Abdulla Solihov Toshkent viloyati Olmaliq shahridan OKMK jamoasi va a'zosi 51 ta to'p kiritdi, ulardan 2 tasini penaltidan kiritgan. To'lagan O'lmasovich Soqov, Ravshan Sayfuddinovich Ermatov va Odil Ahmedovlar taqdirlash marosimini o'tkazyapti. Mavsumning eng yaxshi murabbiyi Nodir Eliboyev. Yil o'yinchisi, mavsumning eng yaxshi futzalchisi deb esa Muzaffar Ahadjonov topilmoqda. Songa lahzalargacha u to'g'rilar ro'yxatida ham yetakchilikni o'z qo'liga olishga urinib ko'rdi. Bitta gol yetmadi. Abdulla Solihovdan bitta golga ortda qoldi Muzaffar. Mavsum davomida 50 ta gol kiritdi raqiblar darvozasiga. Qoyil terma jamoamizning iqtidorli yosh o'yinchilaridan biri Muzaffar Ahadjonov aynan mana shu saviyani albatta saqlab qolishiga, keyingi mavsumda ham yuqori saviyadagi futzal namoyish etib berishiga ishonib qolamiz. Oil, demek BMB jamoasi a'zolari chempionat g'oliblari Shohsupaga taklif etilmoqda. Taklif o'tganimizdek, qadrli do'stlar, bu yilgi mavsum chempionlari muddatdan oldin ma'lum bo'ldi. BMB jamoasi ta o'yin, 31 ta g'alaba, 1 ta durang, 1 ta mag'lubiyat va barcha o'yinchilar taklif etilyapti. Men esa o'z navbatida bu yilgi muvaffaqiyatga ulush qo'shgan barcha o'yinchilarni sanab o'taman. Imkoniyatdan foydalanib darvozabonlar Ravshan Eliboyev, Asadbek Fozilov va Abbos Elmurodovlar, maydon o'yinchilari Mashrab Odilov, Shahzodjon Sadiyev, Akbar Usmonov, Husniddin Nishonov, Dilmurod Shavkatov, Davron Choriyev, Alberto Oliveira de Jesus Souza, Fernando Rodriguez de Souza, Alan Estrella da Silva, Muzaffar Ahadjonov, Doniyor Tohirov, Paulo Enrique Suarez de Souza, Jahongir Narzullayev hamda Asli Muhammadjonov. Ularning barchasining albatta BMB jamoasining g'alabasidagi ulushi katta bo'ldi va eng asosiysi mana shu jamoada mamlakatimiz futzalining eng sara o'yinchilari jamlangan va nafaqat klublar o'rtasida, biz terma jamoalar miqyosida ham albatta BMB jamoasi a'zolarining O'zbekiston terma jamoasining yutuqlariga o'z ulushlarini qo'shishiga ishonib qolamiz. Milliy terma jamoamiz, yoshlar terma jamoamiz safida albatta ular o'zlariga bildirilgan ishonchni oqlashadi deb o'ylaymiz. Klub prezidenti va jamoaning albatta muvaffaqiyatida bu insonning ulushi juda ham katta. Begzod Mamatqulovga ham oltin medal topshirilyapti. Va endi eng so'nggi hayajonli lahza. Kubok, chempionlik kubogi. Qarang qancha qanday chiroyli kubok. Va u Ravshan Eliboyev qo'lida. BMB jamoasi sardori mana shu taqlid bu yilgi mavsumdagi yutuqni jamoadoshlari bilan birgalikda
baham ko'ryapti, nishonlayapti. Biz ham o'z navbatida BNB jamoasining barcha o'yinchilarini, klub mutasaddilarini, murabbiylar shtabini ajoyib esda qolarli g'alaba bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ve ularga albatta mana shunday darajani keyingi mavsumlarda ham saqlab qolish ve yuqori seviyedagi futzalni namoyish etishda bar davom bo'lishlarini tilaymiz. Juda ham hayajonli lahzalar. Biz ham aynan mana shunday yuqori notada qadrli do'stlar bugungi reportajimizga yakun yasaymiz. Bugungi bahslarni, bugungi oxirgi uchrashuvni hamda taqdirlash marosimini sizlar bilan birgalikda Sharhoch Omojon Jumayev kuzatib bordi. Keyingi dasturlarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.